Hammaga bir bor salom, sizlar bilan yana usta Oybek o'z ustaxonamdan video tayyorlamoqdaman. Hozir sizlarga inverter haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Bu haq bundan oldingi videolarda inverter haqida tushuntirganman. Hozir 3 ta inverter qo'yilyapti va 11 kilovatli inverterim bor, uni ko'rsataman. Hozir birinchi inverterimiz funksiyasi boshqacha ishlaydi. 2 ta 1.5 kilovatdan 2 ta inverterimiz funksiyasi umuman boshqacha ishlaydi. Hozir dasturlarini berdik. Motorimiz 1.5 kilovat va tarmoqqa ulaymiz. Inverterni yoqdik, xullas, endi pusk berib tekshirib ko'ramiz. Motorimiz aylandi, yana faqat bu bir tomonga ishlaydi xolos. Uchasi damiz yuqorilashib ketdi. Pusk bu yerdan bo'ladi. Oborotni ligrof yaqilishimiz mumkin va 2 tani yana hozir ko'ramiz. Xo'p, uchasida ligrofkani regulyatorga oldik. Endi buni bu yerdan qilish mumkin. Xo'p, videoda davom etamiz. Inverterimizda xullas motorni tuda suda qilish uchun, ya'ni oborotni o'zgartirish uchun mana bunday qilib qo'yganmiz. Xo'p, sizlar bilan Oybek Mamadali bo'ldi. YouTube kanalimizga podpisatsiya bo'linglar. Usta Oybek bundan buyon qiziqarli videolar qo'yishni boshlaymiz. Hozircha xayr, murojaatlar bo'lsa, marhamat bizga murojaat qilinglar. Sog' salomat bo'linglar.